Yurtning jadal rivojlanishi muayyan yutuqlarga erishishi o'sha davlatdagi yoshlar ta'lim tarbiyasi va kelajagiga beriladigan e'tibor darajasiga bog'liq. Bu har qanday mamlakatning tarixiy taraqqiyot yo'lidan ma'lum. Shu ma'noda mazkur masala siyosatimizning eng ustuvor yo'nalishlaridan biri bo'lib hisoblanadi. Butun jahon aholisining yarmidan ko'pini 30 yoshgacha bo'lganlar tashkil etishini hisobga olsak, albatta, bu e'tirof etishga arzigulik holat. Turli olimpiada va bellashuvlar esa tabiiyki kelajak egalarining qobiliyatlarini shakllantirishda yordam beradi. Eng iqtidorli o'quvchi tanlovi so'zimizga birgina misol. Adliya vazirligi yuridik texnikumlari o'rtasidagi an'anaviy bo'lib o'tadigan bahslarning Qarshi shahridagi bosqichi ham qizg'in tusga kirdi. Bitiruvchi kurs o'quvchilari ishtirok etgan ijodiy musobaqada qatnashchilar 3 ta shart bo'yicha iste'dodlarini namoyon etdilar. Ular tomonidan huquqiy soha bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlar, o'zlari istiqomat qiluvchi hududdagi mavjud muammolar, buning yechimi ko'rsatib berildi. Shuningdek, 5 ta muhim tashabbusning o'zi o'qiyotgan ilm maskani miqyosidagi ijrosi takomillashtirish bo'yicha takliflar bildirildi. Hozirda bizda eng iqtidorli o'quvchi tanlov bo'lib o'tmoqda. Shu munosabat bilan men ham o'zimni iste'dodimni namoyish etgan holda ushbu tanlovda ishtirok etmoqdaman. Ya'ni ushbu tanlovda men o'zimni prezentatsiyam, ya'ni loyihamni amalga oshirish uchun ishtirok etdim. Loyihamni mazmuni shundan iboratki, amalga huquqiy islohotlar bizning mamlakatimizda qanchalik amalga oshirilayotgan haqida o'z nutqimni so'zladim. Aytish mumkinki, hududiy bosqichda g'olib bo'lganlar faxriy yorliq va bazaviy hisoblash miqdoridagi bir martalik pul mukofotlari bilan taqdirlanadilar. Eng muhimi, tashkiliy qo'mita qaroriga ko'ra tanlovning respublika bosqichida qatnashish baxtiga muyassar bo'ladi. Demak, yangi marra va yutuqlar hali oldinda.